İmam Buhari ve Müslim keltirgan hadislerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadilar: "Men kıyamet günü adamlarning sayyidiman. Alloh taolo odamlarni avvalgisi va oxirgisini bir yerga jamlaydi. Ularni ko'ruvchi ko'radi, eshituvchi eshitadi. Quyosh ularga yaqin qilinadi. Odamlar o'zlari ko'tara olmaydigan g'am, mehnat, mashaqqatga qoladilar. Odamlar bir-birlariga ahvolingizni ko'rmayapsizlarmi? Sizlarni Robbingiz oldida o'zining shafoatiga oladigan kishini izlamaysizlarmi? Ularni ba'zilari otamiz odam oldiga boraydi. Ular ko'payib odam alayhissalom oldiga borishadi. Endi odamlar shafoat istashyapti. Ular odamni oldiga borib, unga: "Siz bashariyatning otasisiz. Alloh taolo sizni o'zi qo'li bilan yaratdi. O'zini ruhidan sizga puflab kirgizdi. Farishtalarga sajda qilishlikka buyurdi. Jannatga kirgizdi. Bizning holimizni ko'rmaysizmi? Parvardigoringizning oldida bizga shafoat qilmaysizmi?" deb so'rashadi. Odam alayhissalom ularga: "Bu Alloh taolo bundan avval ham, bundan keyin ham hech qahri, g'azabi kelmaganchalik g'azab bilan g'azablangan bugun. Alloh meni daraxtdan uzoq bo'lishimga buyurdi. Men unga osiy bo'ldim. O'zimni nafsim. Sizlar Nuhga boringlar" dedi. Bir marta gunoh qilgan odam alayhissalom o'sha man qilingan mevani yeb qo'ygan. Shu otamiz odam: o'zim mendan nari bo'linglar. Nuhga boringlar. Odamlar mana shunday qiyin ahvolda Nuh alayhissalomga oldiga borib: "Siz rasullarning eng birinchisisiz. Sizni Alloh taolo shokir banda deb maqtagan. Robbingizni oldida bizni shafoat qilmaysizmi?" deydi. Nuh aytadi: "Men o'g'limni saqlasin deb Alloh taologa nido qilib unga osiy bo'ldim. Parvardigor, o'g'lim cho'chib ketdi, oilamni saqlab beraman degan eding, o'g'lim meni oilamdan izlaganida. Innahu laysa min ahlik. U seni oilangdan emas" dedi. "Men Allohga osiy bo'ldim. O'zimni nafsim. Sizlar Ibrohimga boringlar" dedi. Ibrohim alayhissalom oldiga keladilar. "Siz Alloh taoloning nabiysi, uning yerdagi halilisiz." Uni maqtadilar. Ibrohim aytadi: "Men hayotimda 3 marta yolg'on gapirganman. O'zimni nafsim. Sizlar Musoga boringlar." Ibrohim alayhissalomning 3 ta yolg'oni nima edi? Butlarni sindirib, kattasi sindirdi, yolg'on gapirdi. Yulduzlarga ibodat qilgan chiqib ketishayotganida qavm: "Men kasalman" deb qo'ygan edi yolg'on. Hamda Sora onamizni singlim deb qo'ygan edi askarlar so'rayganida. Bu uchala gapirgan gapini ta'vili bor edi. Lekin mana shu yolg'onni gapirib qo'yib, Allohdan qo'rqayapti Ibrohim Halilulloh. Ular Musoning oldiga borib: "Ey Muso, siz Allohning rasulisiz. Alloh sizni risolati va kalomi bilan afzal qildi." Muso rad qilib: "Men bir nafsni o'ldirib qo'yganman. O'zimni nafsim. Sizlar inson oldiga boringlar." Ular inson oldiga borishadi. "Siz Alloh taoloning rasulisiz. Maryamga bergan kalimasi va undan bo'lgan pokiza ruhsiz. Odamlarga beshikda turib gapirgansiz. Robbingizni oldida bizni shafoat qiling" deydi. Ya'ni ulul azim minar rusul bo'lgan eng buyuk 5 nafar payg'ambarning oldiga boryapti bular. İsa ularga rad javobini beradi, lekin biroq bu gunoh qilganligini aytmaydi. İsa ularga: "Mendan boshqani oldiga boringlar. Muhammadni oldiga boringlar" dedi. Payg'ambarlarning oxirgisi Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam qoldi. Ular payg'ambarimiz alayhisalomga kelib: "Siz Alloh taoloning rasuli, xotamul anbiyosiz. Alloh taolo sizning avvalgi oxirgi gunohlaringizni kechirgan. Bizni holimizni ko'rmaysizmi? Robbingizni oldida bizni shafoat qiling" dedilar. Rasululloh: "Anazak, men qilaman shuni" dedi. "Men shafoat qilaman" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Men arshni oldiga boraman. Robbimga sajda qilaman. Shunday sajda qilamanki, mendan avval ham keyin ham bunday sajda qilgan hech kim bo'lmaydi." Shunda Alloh taolo menga avval hech kimga ochmagan eng go'zal, maqtovga loyiq husn sifatlarni ochadi. Alloh taoloning uzoq vaqt uzotga mana go'zal ism sifatlarini maqtab, Allohga Alloh xohlagan muddatda sajda qilib turadi. Faqat hamd aytadi. Shunda Alloh taolo aytadi: "Ey Muhammad, boshingizni ko'taring. So'rang, ijobat qilinadi. Shafoat qiling, qabul qilinadi" deydi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Ey Robbim, ummatim" deydi. U avvalgi payg'ambarlar nima dedi? O'zimni jonim deb turibdi. Biz nimaga Rasulullohni otamizdan ham, onamizdan ham, o'zimizni jonimizdan ham ko'proq yaxshi ko'rishimiz kerak?
Çünkü Peygamberimiz hiç kim bizi oylamayken de Resulullah öyleydi. Otamız, onamız öleyken de özünü canına aitip öledi. Tırılken de fakat özünü canına aitedi. Ruhbarası cehennem bölgen de hammasını fidâ kılıp arvadı gör. Meni kutkarsayın boldur canına oylayken de bitti Peygamberimiz Aleyhisselam canımız yara kiredi. Ümmetin değil.